Assalomu alaykum do'stlar, sizlarni Nuriddin Ergashev kanalimda ko'rib turganimdan xursandman. Bugun siz bilan ajoyib pirovka sho'rva tayyorlaymiz, ozishligimizga yordam beradigan. Ko'plab insonlarga ozishligingizga pirovka sho'rva yordam beradi deb tavsiya qilaman, lekin o'shani tayyorlab ko'rsatmagan ekanman. Qanday qilib tayyorlanish kerak? Qanday qilib tayyorlasa kam kaloriyali bo'ladi? Yog'siz bizga foyda beradigan qilib hozir tayyorlab ko'rsataman do'stlar. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, videolarimni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, qisqacha o'zim haqimda ma'lumot beray do'stlar. Men yaqin yillargacha 120 kg vest bilan kelganman. To'g'ri ovqatlanishdan foydalanib, to'g'ri ma'lumotlardan foydalanib, 120 kg'dan 90 kg'ga tushganman do'stlar. Aka-ukalarimiz bilan, opa-singillarimiz bilan o'sha tajribalarimni bo'lishib kelyapman do'stlar. Agar siz ham ozmoqchi bo'lsangiz, ozishni nimadan boshlashni bilmay turgan bo'lsangiz do'stlar, kanalimizga obuna bo'ling. Videolarimizni bir boshdan kuzatib boring do'stlar. Bundan oldin chiqargan videolarimiz ham hammasi ozishligimizga oid, bundan keyin chiqaradigan videolarimiz ham ozishlikka oid bo'ladi do'stlar. O'ylaymanki, xudo xolasa mana shu videomiz ham sizga bir manfaatli bo'ladi. Videomizni oxirigacha ko'ring do'stlar. Bunda necha kaloriya bor, qachon yeyishimiz kerak, hammasini podrobni tushuntirib boraman. Unday bo'lsa, bitta-bitta like bosing do'stlar, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosing. Yangi video chiqarsak, sizga boradi. Unday bo'lsa, videomizni boshlaymiz. Demak, do'stlar, tovuq go'shtimizni o'lchab olamiz. 300 gram, 280 gramcha qozonga solamiz va ustidan o'rtacha kosa bilan 5 kosa suv solamiz. Xuddi mana shu kosada 5 kosa suv. 20 daqiqa qaynaguncha biz ungacha sabzavotlarimizni tozalab olamiz. 2 dona sabzi, 1 dona kartoshka, 2 dona pomidor, 3 dona bulg'or qalampiri, bolgarskiy, 2 dona piyoz. Sabzavotlarimizni xuddi mana shu shaklda to'rburchak mayda-mayda qilib to'rg'ab olamiz. Ovqatga yaxshi ta'm beradi hamda yaxshi vid beradi. Kartoshkamizni ham xuddi shu holda to'rg'ab olamiz. Ya'ni savollar bo'lishi mumkin, kartoshka mumkin emas-ku, kartoshka mumkinmi, parhez deydigan. Xuddi mana shunaqa o'rtacharoq miqdorda bir dona kartoshkani, ya'ni 5 litrcha suvingiz bo'lsa, 5 litrcha sho'rvangiz, o'shancha sho'rvada qaynatsangiz bo'ladi. Bir kosada bir kosada suzib olish bu mumkin emas. Ya'ni bir kosa ovqat suzdingiz, xuddi mana shu miqdorda kartoshka yediz. Va oldimizda nima qilardik? Qaynatma sho'rvamizni kosamizda, ya'ni 2 dona mana shunaqa kartoshka bo'lardi-ku, u mumkin emas. Hozir 1 dona xuddi mana shunaqa o'rtacha kartoshkani 5 litr sho'rva qilsak, shuncha miqdordagi sho'rvaga solsak bo'ladi. Hammaga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman do'stlar. Videomizni uzoqlashmang, hozir men qancha kaloriya bor, shuni tushuncha berib o'taman. Do'stlar, bitta narsani men takrorlayman. Ya'ni sizga ozishligingizga qanaqadir dori, kokteyl, kurkuma yoki bo'lmasam karitsa, imbir, mana shunaqa narsalar umuman kerak emas. Kaloriyalaringizni hisoblang. Siz necha kilogram bo'lsangiz, masalan siz 70 kilogramlik odam bo'lsangiz, 24 ga ko'paytirasiz. 90 kilogrammisiz, 100 kilogrammisiz, 120 kilogrammisiz, o'shani 24 ga ko'paytirasiz. Kelib chiqqan son o'sha sizni oshib ketmaslik, o'sha chegara kaloriyangiz, ya'ni o'shandan oshib ketmasligingiz kerak. Masalan, 100 kilogramlik odam 124 ga ko'paytiradi, 2400 chiqadi. O'sha kaloriyadan oshirib yubormasligingiz kerak. Keyin yegan narsalaringizni kaloriyasini hisoblab yeng bo'ldi. Masalan, mana qarang, например, men aytaymanu, 100 gramda 38 kaloriya bor. Bundan 200 gram yesangiz, demak 76-80 kaloriya bo'ladi. Bir dona tuxumda 88-80 kaloriya bor. 100 gram ovsiyani quymoqda 98 kaloriya bor. 100 gram ovsiyani kashada 88 kaloriya bor. 100 gram qaynatilgan grechkada 80-87 kaloriya bor. Bunda esa Yazyo dasturi yordam beradi do'stlar. Play Marketdan Yazyoni torting. Yazyodan qanday ro'yxatdan o'tish kerak? Buni ham video qilib ko'rsatganman do'stlar. Ovqatimiz ham yaxshilab qaynadi do'stlar. Endi ustida paydo bo'lgan ko'pikchalarni yaxshilab tozalab olamiz qoshiq bilan. Qoshiq bilanmi yoki suzgich bilan? Va piyozimizni solamiz, to'g'ralgan piyozimizni. Shu orada tuz solamiz, tabimizga qarab. Tuz solgan tuzimiz ham ko'p bo'lib ketmasin. Kamroq tuz solsak, yaxshi effekt beradi ozishimizga. Ko'p piyozimiz 5 daqiqa qaynadi. 5 daqiqadan so'ng pomidor bolgarskimizni solamiz. 5-6 daqiqa pomidor bolgarskimizni ham qaynatib olamiz. Va undan keyin sabzimizni solamiz. Sabzimizni e'tibor bering do'stlar, har bir sabzavotimizni qaynash oralig'i 5-6 daqiqa bo'ladi. 5-6 daqiqa qaynatamiz. Demak, sabzini soldik hozir. Sabzimiz 10 minut qaynagandan keyin pirlovkamizni solamiz. Pirlovkani do'stlar 4-6 soat oldin ivitishga qo'ying. Ya'ni iliqroq suvga ivitib qo'ysangiz, sho'rva qilishingizdan oldin tezroq qaynaydi.
Bu mesela 2-3 saatte çözülüp gitti. Şu birdaniga şorbaga solib qaynataman desez. 20 dakika pirlovka qaynagandan keyin kartoshkani solasız. Kartoshkani solib 15 minut qozon üstünü yapıp koyasız. 15 minutda şorbamız tayyor bo'ladi. Mana marhamat süzgich bilan şorbani chiroyli qilib suv olasiz. Pirlovka şorbani juda ham foydali ve mazali. Ozishimizga juda ham yaxshi yordam beradigan shorva. Xuddi mana shu ko'rinishda bo'ladi. Hammaga yoqimlisi ha do'stlar. Do'stlar, agar mustaqil ozishlikka qiynalayotgan bo'lsangiz, ozishlikni nimadan boshlashlikni bilmay turgan bo'lsangiz, 3 oylik marafon ochganman Telegramda. Yer sharining har bir nuqtasidan qatnash imkoniga egasiz. Rossiyadan, Qozog'istondan, Amerikadan, Koreyadan, xohlagan joyingizdan, Turkiyadan qatnash imkoniga egasiz. Xo'p, marafonda nimalar bo'ladi? Marafonda men sizga video darsliklar beraman. Video darsliklarni ko'rib bo'lgach, menyu tuzib beraman. 3 oy biz bilan birga bo'lasiz. Men o'zim sizni, ya'ni o'rgatib boraman. Nima yeyishingiz kerak, nima yemasligingiz kerak, nima zararli, nima foydali, hammasini ratsionlarini tuzib, sizga qancha kaloriya положено, sizga qancha kaloriya yeyishingiz kerak, o'shalarning hammasini ro'yxatini berib, Play Marketdan kerak bo'ladigan dasturlarni telefoningizga yuklab 3 oy o'zimni kontrolimda ozasiz. Do'stlar, mana shu bugungacha minglab insonlarga ozishlikka yordam berdik. Siz ham komandamizga qo'shiling, bemalol murojaat qiling, mana shu raqamlarga bog'laning biz bilan, ro'yxatdan o'ting, bemalol qatnashing, murojaat qiling, 3 oy biz bilan birga bo'ling. O'zimiz sizga yordam beramiz ozishligingizga. Murojaat qilishingiz mumkin mana shu raqamlarga.